bu sanoqli kunlar judayam tezlik bilan hamma uni aytadi hamma his qiladi buni judayam tezlik bilan o'tib ketadigan kunlar meni bu aytmoqchi bo'lgan hozir aytmoqchi bo'lgan narsam avvalambor o'zimga hammamizga bir eslatmaki buyog'iga endi belvog'ni mahkam bog'lashimiz kerak ba'zan xatolar shunday bo'ladiki ramazonni boshida bir g'ayrat qilib yugurgan odam haligi xuddi musobaqada yugurgan odam tez yugurgan odam bir joyga borib to'xtab qolganday buyd boshida bir g'ayrat bilan boshlab keyin masjidlarda ham ko'rasiz boshida tarobehda to'la to'la odamlar bo'ladida keyin ramazonni yarmidan keyin odam kamayib ketadi ya'ni himmatlar o'lib odam bir halig bir yili bilan kutgan ramazonni o'n besh kundan keyin o'sha himmati o'lib qoladi mana shunday bo'lib qolmasligimiz uchun bir birimizga bu eslatishimiz kerakki hozirgi bizni oldimizdagi keyingi kunlar bu bir yilki yillarni mutlaqo eng afzal kunlari kelyapti bo'lib ham ashrul avohir ya'ni ramazonni oxirgi o'n kunligi mana bunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam juda qattiq bel bog'lab ibodat qilardilar roshir roziyallohu anhu aytadilar sahihda rivoyatda keladi agarda ashrul avohir kelsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam belvog'ini mahkam bog'lardilar belvog'ini mahkam bog'lardilar va kechasini qoyim qilib g'ayrat qilib kechasini qoyim qilarilar belvog'ni mahkam bog'lardilar degani ya'ni ayollaridan uzoq bo'lardilar degani va rasulullohni sunnatlari e'tikof o'tirganlar e'tikof o'tirgan bu juda katta bir e, foydasi bor e'tikof deganda de, inson ham butun vujudi bilan ya'ni hissiy ham ma'naviy alloh taologa uzilish hmm. degani ollohni uyiga borib masjidlardan bir masjidga kirib o'sha joyda butun hamma narsasidan ajralgan holatda qalbi bilan alloh taologa e'tikof o'tirish degani mana shu o'n kun bu uch yuz oltmish kunni ichidagi mutlaqo afzal kunlar va buni ichida laylatul qadr ham bor laylatul qadir o'zi butun yildagi hamma kunlarni afzali kechani afzali laylatul qadr xoyrun min alfi shahr mana oyatda keladi laylatul qadr ming oydan ko'ra yaxshi ming oy hozirgi bizni sanogimizda sakson uch yilga to'g'ri kelar ekan oldingi ummatlarga alloh taolo ming yil ming yil umr bergan deyiladi bizni ummatga oltmish yil yetmish yil umr berdi lekin mana shu oltmish yetmish yillik umrni ichida juda yam barakalik ishlarni alloh taolo berdi masalan haramga borib bir rakat namoz o'qisa qancha yuz ming rakatni savobi bo'ladi bu judayam katta ajr bu va yana shunga o'xshagan ya'ni ozgina amal bilan juda ko'p ajrlarga erishish imkoniyatlarini alloh ochib berdi shu jumladan laylatul qadr kechasi ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni ashril avohirda istanglar dedilar rasululloh buni bilarkanlar vaqtini bayon qilaman deb chiqish paytlarida ikkita sahobiy bir biri bilan talashib qolib rasululloh ularni isloh qilish bilan bo'lib qolib unuttirildi rasulullohga rasululloh aytdilar men sizlarga laylatul qadrni bayon qilish uchun chiquvdim birodarlaring hozir mana shunday bo'lgandan keyin menga unuttirildi balkim bu unuttirilgani yaxshi bo'lsa kerak buni ashrul avohirdan istanglar yigirma to'qqiz ya'ni to'qqiz kun qolganda bu degani yigirma birinchi kechada yigirma uchda yigirma beshda yigirma yettida itanlar deb tog' kechalarda istanglar deb aytganlar ko'pchilik ulamolar buni yigirma yettinchida deydi de de de. ba'zilari yigirma uchda deydi de de. aniq gap yo'q modom bu yashirilganmi buni aniq <coughs> yigirma yettida deb aytolmaydi de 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 odam de. shuning uchun o'sha o'n şey, kundi agar istasa o'n kunda topadi va o'n kunda agar bir kun oldin keyindi agar qilsangiz masalan siz tog' kuni deb o'tirgan kuningiz aslida jub kuni bo'lgan bo'lishi mumkin siz tog' degan kuningiz aslida jub kelgan bo'lishi mumkin shuning uchun agar o'n kun o'tirsangiz aniq topasiz bu deganiki sakson uch yillik ibodatdan ko'ra unga teng demaymiz sakson uch yillik ibodatdan afzal narsaga erishgan bo'lasiz mana bu juda katta fursat bunda muvaffaq odam mana shu holatga erishib qola oladi muvaffaq bo'lmagan odam bu kunlarni g'animat bilmasdan o'tkazib yuboradi uyqu bilan o'tkazibyuboradi inson shunga g'ayrat qilib o'sha bu sanoqli kunlar bir jiddiy jahd qilsa bu kunlarni faqat zikr bilan allohga bog'lanish bilan o'tkazish eng muhim narsa ollohga bog'lanish masalan etikofda o'tirganda masalan butun jasadingiz bilan tashqaridan uzilib ollohni baytiga kirib o'tiribsiz lekin qo'lingizda telefon bo'lgandan keyin siz u baytda o'tirganingizni ma'nosi yo'q sizni ruhingiz tashqarida yurgan bo'ladi ruhingiz internetni ichida bo'ladi ruh internetni ichida o'tiribdi sizni jasadingiz masjidda o'tiribdi suratingiz masjidda turibdi lekin ruhingiz tashqarida yuribdi bunda ma'no topilmay qoladi ruh va jasad bilan masjidga kirish kerak mana shunda inson foydasini topadi kirganda ham masalan sizni mashg'ul qilayotgan sheriklar yerga kirib ziyofatxona hamma topgan tupganini o'rtaga qo'yib kechasi bilan suhbatlashib semichka choqib e, orada har xil gaplar lag'ular g'iybatlar harom gaplar gapirilib ketishi bu tamoman e'tikofni holatlariga zid bo'lgan narsalar mana shunday odam uzlatda uzilib olloh uchun o'tirsa zikr qilsa tilovat qur'on tilovat qiling zikr qiling ilm bilan shug'ullaning qur'on ma'nolarini o'qing qo'lingizdan kelgancha mana o'zbekcha tavsirlar eshiting o'qing qur'on o'qing namoz o'qing charchasangiz uxlang ollohga uzilgan holatda tasbeh bilan shu ma'rifat bilan qur'on bilan o'n kun agar mana shunday chidab bersa juda katta inson bir yutuq bilan chiqadi avvalambor biz ramazonni boshida ham bir narsani eslatgandik hozir ayni yana eslatish o'rni gunohlarimizga tavba qilishimiz kerak kim agar ramazon ro'zasini iymanan vaqisaan tutsa gunohidan xuddiki onadan tug'ilgandey gunohidan pok bo'lib chiqadi ya'ni g'ufirllhhadisda keldi uni o'tgan gunohlari hammasi kechiriladi lekin bu sa'iralari deyilgan yani. gunohi kabiralar tavba bilan gunohi kabira hozir tavba qiling hozir kechiriladi inshaalloh ey robbim meni o'tgan gunohlarimni hammasini o'zing kechir bilib bilmay sir oshkor qilgan gunohlarimni kattayu kichik gunohlarimni o'zing kechir deb nechi yilki gunohingiz bo'lsa ham bitta istig'for bilan alloh g'ofur rohim zot alloh kechiradi buyog'iga gunohi sag'iralar bular mana shu onadan tug'ilganday odam pok bo'lib chiqadi kim ramazonda agar iymonan vahtisaban qiyomda tursa namoz o'qisa uni gunohlari kechiriladi alhamdulillah mana tarovihlar o'qilinyapti hamma joyda tarovihlar musulmonlar bir biradan so'ragan qayerda tarovih o'qiyapsan sen qayerda o'qiyapsan hamma o'qiyapti alhamdulillah bu juda katta bir ne'mat bu masjidlarda tarovihlar o'qilinishi mana shu narsada yana ham bardavom bo'laylik hayolimizni joyiga qo'yib g'ayrat bilan olloh e, gunohlarimizni kechiradi deb o'sha zikr ma'nosida tezroq bo'lsa ham imom nima bo'lsa ham tugatsin tezroq qutulib olaylik degan emas kechasini ihiyo qilish ya'ni bundan keyingi kechalarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashrul al avohir kirsa kana nabiy sallallohu alayhi vasallam lallo laylahu kechasini tiriltirardilar ya'ni bu degani kechasi uxlamasdilar degani va ahlini uyg'otardilar ayollarini tezlardilar namoz o'qishga aqli yetgan yosh bolalargacha turg'izib turinglar namoz o'qiymiz deb turib o'sha kechalari uxlamas ekanlar o'n kun kechasida rasululloh sollallohu alayhi vasallam doim odatlari etikof o'tirganlar vafot etgan yillari yigirma kun etikofda o'tirdilar degan oxirgi yillarda yigirma kun etikofda o'tirdi mana bu narsa biz hammamiz uchun judayam muhtoj bo'lgan narsa bu bir oy bizga tarbiya kunlari edi bir oy ham jismimizni tozalanishi ro'za tutib o'sha ovqatlar hamma narsa tartib bilan yeyilib vaqtida yeb vaqtidan saqlanib bu narsaga rioya qilingandan keyin jasad bir yangilangani kabi odamni ruhi yangilanishi kerak bu orada o'sha gunohlardan tiyilish qur'onga bog'lanish qur'on zikri qur'onni tadabbur qilish taajjud namozlarini o'qish mana bu narsa juda yam katta foyda va bularni eng oxiri katta bir haligi nima deydi masofa yaqin qolganda musobaqada bilasizlar tez yugurib ketadiku xuddi o'shanga o'xshagan oxiri kelganda ashr oxiri kelganda yana bel bog'lash kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq bel bog'lardilar ayollardan chetlanardilar to'shaklarni yig'ishtirib qo'yardilar kechasini ibodat bilan o'tkazardilar mana bu narsa agar o'zingiz yolg'iz uyigizda kechasi ibodat qil olsangiz nur ustiga nur hech kimga bildirmagan holatda kechasida o'tirib namoz o'qi agarda kechasi bu odam bir o'zi o'qiy olmasa jamoatga qo'shilib agar bir odamni qalbi masalan o'zini rohatini jamoatda topadi ba'zi odamlar unaqa odam jamoat bilan tajjud o'qib bir biriga eslatib iymonlashib qilgani afzal bo'ladi e, va yana eng nimasi etkofda qilsa bu ishlarni nur ustiga nur bo'ladi ham etkof sunnatini qilgan bo'ladi ham uni butun jasadi dunyodan uzilgan ham ruhi dunyodan uzilgan yana takror aytaman agar etikofga agar telefon olib kirsangiz sizni ruhingiz internet olamida o'sha dunyo olamida yurgan bo'ladi bunda o'sha aytilingan foydani inson qilolmay qoladi alloh taolodan so'raylikki mana shunday kunlarda g'animat bilishni alloh hammamizga nasib qilsin foydalanaylik balkim bu ramazonlar biz uchun oxirgisidir bu ramazondan oldin masalan qancha birodarlarimiz bu ramazongacha o'tib ketib qoldi hozir o'tgan o'liklardan istisnosiz deysizda agar o'shalarda yangi hayot beriladi nima qiladi desa ular bu kunlarni qanchalik g'animat bilar edi ular shundoq masjidga kirib olib turib faqat namoz o'qisa kerakda boshqa narsa qilmaydi agar qabrdan tirilib borib uyini chala joyini shu olib ketmasa kerak hech qachon yoki tijorat bozor qayerda edi deb bozorga ketib qolmasa kerak har qalay ular hammamiz buni yaxshi bilamiz ular agarda hayot berilsat men o'sha orqada qoldirgan narsamda de, solih amal qilsamidim deb mana mo'minn surasida ta alloh taolo aytgan mana bu imkoniyat bizda bor hozir tirikmiz hozir sog'lommiz alhamdulillah sog'likni olloh bergan kuch quvvatni bergan paytda namoz o'qiy olasizmi o'qing namozni qanday afzal holat siz uchun afzal bo'lsa o'shani o'zingiz tanlang masalan uyda o'qib yolg'iz holatda rohatingizni topsangiz yolg'iz holatda o'qing jamoatda topsangiz jamoat holatda agar etikofni imkoni bo'lsa etikofga kiring mana bunerse, nur nur bose, mese, bu narsa yana ham nur ustiga nur bo'ladi endi ishlik odam bo'lsa e'tikofga kirolmasa hech bo'lmasa mana shu kunlarni g'animat bilishda bir o'zini kunlik nimasini tartibini tartiblashtirish kerak ishni nima bo'lsa ham ozroq siqishtirib bo'lsa ham mana shu o'n kunda g'ayrat qilib qolish kerak bu odamni o'zi uchun yaxshi laylatul qadrni topolsak bu sakson uch yil o'n yil laylatul qadr topgan odam nechi yil ibodat qilgandan bo'ladi sakkiz yuz o'ttiz yildan ko'ra yaxshiroq ibodat qilgan bo'lmaydimi mana bu narsa juda katta baxt bu juda katta baxt bu alloh taolo o'zi e, yaxshi ko'rgan bandalarga beradi alloh taolo shunday yaxshiliklardan o'zi nasib qilsin mahrum qilmasin ro'zalardan mahrum bo'lib chiqadiganlardan qilmasin nasiba bilan gunohlardan mag'firat bo'lib laylatul qadrdan nasibador bo'lib chiqadiganlardan qilsin alloh taolo قلبلارمز قرآن نور بلن إيمان نور بلن نور لَنْتِرْسِنْ ترسن قناه لارمز مغفرات قسن اللهم آمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين